Assalomu alaykum, obunachilarimiz. Mana shu ena bola sigirlarimiz sotiladi. Enasi, mana bolasi, yonidagi bolasi buqacha. Enasi 4 oylik bo'g'oz. Bo'ylariga kelsak, 1,45 enasini bo'ylari. 5 ta 6 ta suti bor. Ikkinchi bolasi yonidagi 6 kurak. 4 oylik bo'g'ozligi garantiya. Tekshirtirib olaveradi. Ishonmagan odam xohlagan doktoriga UZI qilib berilaveradi. Mana bu yonidagi bolasi, bo'ylari 1,15 buqacha. Ena bolani narxi ikkalasini juft holatda 38 million, ozgina xayri bor. Yakka-yakka olaman deganlarga enasini o'zini 23 million, ozgina xayri bor. Mana enasi. Endi qorong'ida, sal qorong'i bo'lib qoldi. Videomiz qanaqa chiqyapti bilmadim. Mana bolasi o'ta beg'am. Yaxshi buqacha bo'ladi. Buqa bo'ladi bu. 1,15 plus. Ajrimga enasini, bolasini 17 million ozgina kami bor. Mana shu bolasi ozgina mana shu qorong'i bo'lib qolyapti. Kunduzi ham video qilib tashlab desa tashlab berilaveradi mana. Lekin eng qizig'i bo'yi muhim. 1,15 bolasini. Enasiniki 1,45 bo'yi. Mana rossiyskiy porodalarga. Toza rossiyskiy poroda mana shular. Keyin mana yerda bitta gibrid buqamiz bor. Sementalga nimadir chachishgan mana. Bir esherdan o'tgan buqamiz. 1,20 plyusi 1,20 ga olishaveradi bo'yini. Mana shoxlari, mana. Ozgina qorong'i bo'lib qolyapti-yu. Endi semental bo'lib tozalik, qizil sementaldan emas, lekin gibrid sementalga chachishganligi aniq. 1,20 plyusi 1,20 ga olishaversin. Orqa boshlari. Buni narxi 23 million, ozgina kami bor. Keyin yonida mana bitta yakka sigirimiz bor. Mana. Bo'ylari buniki ham 1,15. 1,20 yu 1,15 ga olishaversin. Mana bu qochamizdan ozgina pastroq bu. 5 sant. Mana yeb ichishlari. Hamma mollarimiz yeb ichishlari 1 hafta 10 kunga garantiya. Suti ham bor buni. 10 litr 8 litrga toza olishaversin mana. Sho'p-sho'p yo'q mana sog'imlar. 8 litr sut beradi. Kamiga 3 oylik bo'g'oz plus bonusi. 1,15, 1,20, 1,15 ga olishaveradi. 15 million ozgina xayri bor. Hozir qorong'i bo'lib qoldi. Kunduzi ham video qilib, syomka qilib, addendan tashlab bersang, tashlab berilaveradi. 15 million ozgina xayri bor. 8 litr garantiya suti bor. 3 oylik bo'g'oz.